سلام، مانگی الیکرام یخش راقی نقوی وار؟ منه اولین؟ یخش راقه کن، یعنی بیت خوی؟ قای خوب که چی تو بنا؟ بنا خوزر سکیه ده نمده دین؟ انو بلسام، ایال جده کم بیاده بیو آنسه نیمگه قشلو باسه رمش نخده؟ چنر لی؟ yana bittadan. Bu alki mushtidandir. Qo'y. Oy, bolla, qo'y yuboringlar. Men o'zimga keldim. Mana sikmanglar. Sizlar xushiga kelgan odamni sikmaysizlar-ku. Sizlarni rimilar shunaqa-yu. Shunaqami? O'zingni bo'z, ishimizni bajarib bo'ldi. Bo'sh qassa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Bo'q burger koshonasining xo'jayiniman. Men sizdan bugun buyurtma olaman. Shunaqa qilib nima buyurtma qilasiz? Yo'q, buyurtmani shu xo'jayin olsa-ya. Nima siz ishchiligi puliz yo'qmi? Albatta bor, xolasam ko'tdimi pulgartimi? Bilasizmi, bugun xo'jayinlar kuni. Bu meni kichkina bayramimdir. Har xudo bergan yili men ishchilarimga qo'shilaman va ular bilan ishlayman. Xo'sh, nima yegisi kelyapti? Shunaqami? Bo'lmasa iltimos bitta bo'q burger va kichkina bo'q kola. Men diyetadaman. Ajoyib. Mana sizni buyurtmaysiz. Sizdan 10 ming so'm. 10 ming so'm? Kelishtirib 5 mingga soting. Kechirasiz, bizani narxlar hamma bilan teng. Men sizga 5 mingga sota olmayman. Voy jalla, 5 mingga sotavering. Eshit, men sani 200 millionli oppoq mali bo'di kelganingni ko'rdim-ku. 5 ming so'm siqayotganingni qara. Sen ise milyonlap topasan buhlarindan 5000 kambiyesin uzun pişedi mi? Bu apta gelişti ber 5000'i. 50000 maydala bir omisan mı? İdi nakhubatta! Anibla TV için dublajda Pixel canıpları idi. Anibla TV'ye koşuluyla ve kambomisi.